assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari nikolay federovich zamyakin sizga chet tilini o'rgatib bo'lmaydi 3 qoida lug'atdan foydalanishni keskin kamaytiring hadeb lug'at titayverish nodonlik va o'ziga zulmdan boshqa narsa emas bu sizni asosiy mashg'ulot o'qishdan chalg'itadi bir so'zni topish uchun lug'atning kerakli sahifasini ochasiz so'zni qidirasiz ro'yxatdan so'zning shu matndagi ma'nosini topasiz va hokazo bir so'zni deb bir necha daqiqa yo'qotiladi siz yana hayron bo'lyapsiz albatta agar shunday qilmasam na so'zlarning ma'nosini qanday qilib bilib olaman deyapsiz a namincha hayron bo'laverasiz men axir sizga risolimning boshidayoq bu kitobda syurprizlar ko'p demagan edimmi? O'qiganlaringizni shunchalik tez unutasizmi mening sershubha o'quvchim qadrdonim sizga shu bir nechta tushunarsiz so'zlarning ma'nosini bilish nega shunchalik muhim axir biz asar o'qiyapmiz ku maqsadimiz so'zlarning ma'nosini va qo'llanilishini matn orqali tushunishku tushunmay qolgan o'sha la'nati so'zingizni o'z holiga tashlab o'qishda davom etavering ana yana shubhaga bota boshladingiz so'zlarimning to'g'riligigi o'zingizni ishontira olmayapsiz miyangizda turli fikrlar urush boshlaydi endi o'zim ham bir paytlar jingalak sochi boshimni bekorchi narsalar bilan ko'p qiynaganman qani keling bir necha matnlarni ya'ni asarlarning ayrim qismlarini tahlil qilib ko'raylik poleokit kuzmich fandorin buta ortiga yashirindi butadan oldingi so'zning ma'nosini tushunmay qoldingiz va to'xtadingiz ehtimol u katta butadir yoki ho'l butadir qalin butadir baobab butasidir yoki choy butasidir nima farqi bor shu butani deb chalg'ishga moyil miyaga yana yengilib o'tiribsiz lug'at titishga shoshilmay o'qishda davom etaverganingizda shu so'z boshqa bir joyda o'z öz ma'nosini o'zi ochib berardi mana endi diqqatni qayta jamlash uchun ancha ovora bo'lishingizga to'g'ri keladi yana bir misol ko'raylik bolokut ko'zimich qattiq azablanib o'sha pastkash zolimning ustiga nima qildi ekan tushunmadingiz xo'sh ayting chi sizga ko'zmechning dushmani ustiga o'qday otilgani muhimmi yoki she'rnin o'kirib tashlanganimi ehtimol sakragandir matndan ko'rinib turibdiki tushunmayotgan so'zingiz fe'l turkumiga mansub bajarilgan ish harakatni bildiryapti siz hozircha shu bilanyalanib turinqo'poter zolim lo Mortning iziga tushdi va sehrli tayoqchasini ko'tarib gullarni qoplagan soqmoqdan tuh n koallaqanday gullar qoplagan so'qmoq bu qanday gullar ekani muhimligiga ishonchingiz komilmi yoki ularning turini aniqlab holingizga aniqlabizgekmoqchi ehtimol ular sehrli gullardir va faqat o'sha asardagi soqmoqdagina o'sar o'zingiz hal qiling sizning o'rningizda men mayda chuydaklar ketidan chopmagan bo'lardim menga rostini aytingchi siz o'z ona tilingizdagi hamma so'zlari ma'nolarini bilasizmi men ilm fan va texnikaga oid atamalarning ma'nolari haqida gapirmayapman so'zlashuv tildagi hamma so'zlarning ma'nosini bilishingizga shubham bor biz ko'pgina so'zlarning asl ma'nosini bilmagan holda ham o'z o'rnida ishlataveramiz bu aslo kamchilik emas va men hech kimni ayblayotganim yo'q faqat hech kim o'z ona tilidagi barcha so'zlarni ma'nosini bilmaydi demoqchiman chet tildagi so'zlar haqidaku gapirmay qo'ya qolay gohida so'zlarni shunday paydarpay ishlatadilarki gap nimadaligini tushunmay ham qolasan yaqinda bir e'lon o'qidim kompaniyaga zararli odatlari bo'lmagan qo'riqchilar kerak albatta gap dala qo'riqchilari haqida Ma emas mabodo kompaniyaga bosqinchilar bostirib kirsa qo'riqchilar kechirasizlar ki, mushtlashish zararli odat bizning bunday odatimiz yo'q deydilarmi yoki birinchi kvartalda kompaniya asosiy fondining amortizatsiyasi uch foizni tashkil etdi deb yozishibdi bundan bir nimani tushundingizmi bu xabar yaxshimikan yoki ya yomon kompaniyaga amortizatsiya nega kerak bunday rasvogarchiliklar də hamma tillarda bor siz ularning ma'nosini kovlashtirib ovora bo'lmang shukurki asarlarda tushunarsiz so'zlar kam uchraydi bunday ikkinchi uchinchi darajali so'zlar sizga birinchi o'qishdagina tushunarsiz bo'ladi doimiy diqqat bilan o'qish davomida bu so'zlarning ko'pchiligi tushunarli bo'lib boradi albatta bir asarni bir necha marta o'qiysiz va har safar har xil yangiliklarni kashf qilasiz bu juda ko'ngilli mashg'ulot xo'p deyavering kompyuterdan o'qishni maslahat bermagan bo'lardim ko'rish qobiliyatingizga zarar yetkazmaslik uchun ham kitobdan o'qing yana bir maslahat asarda ilgari surilgan g'oyani to'liq anglashga harakat qiling shu bilan birga o'z falsafangizni yarating o'qilgan asar haqidagi taassurot va xulosalaringizni yozib qo'ying asarni ikkinchi marta o'qing va shundan keyingi xulosalaringizni ham yozing ularni birinchi o'qishdan keyingi xulosalaringiz bilan solishtiring o'rtadagi farq sizga ko'p narsani tushunishga yordam beradi dunyoda yana bir haqiqat bor hamma tillarni go'yoki aynan o'sha tilni o'rgatish uchun yaratilganda yozilgan adabiyot va o'z asarlari bilan til o'rgatuvchi adiblar bo'ladi masalan ingliz tili uchun agata gres asarlari frans tili uchun gedemo passan nemis tili uchun erex mariya remark italyan tili uchun alberto maraviy asrlari chet tillarini o'qitish bo'yicha tajribali kafedralarda buni biladilar va ko'p yillardan buyon shu usuldan foydalanadilar inson miyasi to'xtovsiz tahlil qilish va filtrlash xususiyatiga ega qandaydir 2-chi yoki 3-chi darajali so'zlarga 20-30 marta mə, duch kelganingizdan so'ng hech qanday lug'atlar yordamisiz ham uning asl ma'nosini tushunaveradigan bo'lasiz chunki miyadagi tahlil jarayoni hech qachon to'xtamaydi va hatto uxlayotganingizda sizning ishtirokigizsiz ham davom etaveradi agar tushingizda o'zingiz o'rganayotgan tilla so'zlay boshlasangiz yoki shu tilla tush ko'rsangiz bilingki miyangiz sizga yon bosibdi shu o'rinda mavzuga daxldor bo'lmagan bir voqeani so'zlamoqchiman institutga endigina qabul qilingan kunlarimizning birida kafedra mudri bo'lmish chiroyli o'qituvchi ayol darsxonamizga kirib keldi va shunday dedi orangizda ko'pchilik hammasini noldan boshlayotgani aniq agar shundaylar bo'lsa, omadli ekansizlar sizlarga hammasini o'rganish juda oson kechadi orangizda maktabda shu til bo'yicha muvaffaqiyatlarga erishgan a'lochilar borligi ham ayon va ular tilni qandaydir darajada biladilar bundaylar biroz omadsiz ekan sizlarning birinchi qiladigan ishingiz maktabda o'rganganlaringizning hammasini miyadan o'chirib tashlash o'sha g'archiliklarning barchasini xotirangizdan bir umrga o'chirib tashlang bu voqea xuddi kechagidek esimda ha oltin davrlar edi yaxshisi mavzuga qaytaylik til o'rganish jarayonida yosh sezilarli ahamiyatga ega afsuski o'n sakkiz yigirma yoshdan keyin bu sohada tezkor muvaffaqiyatga erishishimiz qiyin bo'lib qoladi men mumkin bo'lmay qoladi demayapman tilni ellik yoshda ham o'rganish mumkin faqat yigirma yoshdan keyin miyamizdagi beton qota boshlaydi bizda tilni bolalar kattalarga qaraganda tezroq va muvaffaqiyatliroq o'rganadilar degan tushuncha bor bu fikrga qaysidir ma'noda qo'shilaman ammo til ummoniga bolalar o'z xohishlari bilan sakramaydilar ularni itarib yuboradilar va endi bolalar uchun bu ummonda suzib ketishdan boshqa chora yo'q bolalar hech qaysi tilni o'z ichki istaklari asosida o'rganishga jazm qilmaydilar ular tilni ham non yeyish va suv ichishni o'rganganday o'rganadilar biz kattalarda esa tanlash imkoniyati bor biz hammasini o'z istagimizga ko'ra aql bilan bajaramiz bizda majburiylik yo'q endigina yerga qadagan urug'imizni erta indin yoki bir oydan keyin emas kuzda hosil berishini yaxshi bilamiz va ekinimizni sabr bilan har kuni parvarishlaymiz qaysi bola shunday qilganini ko'rgansiz xullas bolalarning til o'rganish salohiyatiga havas qilishning va o'tgan yillar uchun afsuslanishning hech hojati yo'q siz omadlarga erishadigan ayni yoshdasiz axir sizda erk bor tanlash imkoniyati kuch quvvat rejalar tuzish salohiyati oldindan ko'ra bilish qobiliyati aql mustaqil fikrlash ishchanlik falsafa va hayotiy tajribalar bor bularning hammasi til o'rganish jarayonida omadga yetaklovchi omil hisoblanadi ehtimol men imkoniyatlarimizning hammasini sanamagandirman o'zingiz bir o'ylab ko'ring do'stim bizning yana juda ko'p ajoyib qirralarimiz bor xullas mening qadrdonlarim biz siz bilan ancha muncha haqiqatlar borasida miriqib suhbatlashdik qaysi soha kishisi bo'lishingizdan qat'iy nazar aslo unutmangki hech bir soha bo'yicha mukammal qo'llanmalar bo'lmagan hozir ham yo'q bundan keyin ham bo'lmaydi buni bir daqiqa ham yodingizdan chiqarmang bizning sohada ham shunday qandaydir mutaxassislar aytaylik ispan tilida aynan ispan tilida so'zlashuvchilarga ingliz tilini o'rgatish uchun mo'ljallangan qo'llanmalarni boshqa tillarga masalan rus yoki nemis tillariga tarjima qiladilar va ingliz tilini o'rganish uchun noyob qo'llanma sifatida tarqatadilar kechirasizu bu g'irromlikning noxolis biznesi xalas. har qalay ispan rus nemis tillari o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor va bu xalq vakillari ingliz tilini bir xil qoida va talablar asosida o'rgatib bo'lmaydi xo'sh endi bir nechta og'iz so'z yondosh matnlar xususida bema'ni qo'llanmalar hamisha bor bo'lganiday yondosh matnlar ya'ni aytaylik ingliz tilidagi matn va uning ona tilingizdagi yonma yon tarjimasi berilgan risolalar ham hamisha mavjud bo'lishi tayin ulardan ham ehtiyot bo'lishimizga to'g'ri keladi chunki ular bir jarayonda biz uchun juda xavfli shunday qilib bugungi video ham o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video mazkur kelgan bo'lsa kanaliga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat